Yoshligimda necha marta o'zim soch oldirgan bo'lsam, har doim bitta gapni eshitganman. Tepasidan oldirmabsan-da. Farqi yo'q, mana bo'ynimdan uzilib, kallasi uyga kirib borsam, tepasidan jicha oldirish kerak edi. Bilaman, hammaga hali dollarda yoki yoqadi, lekin bilmayman nimaga yo'q. Men o'z dadam tengqurlarda anaqasini ko'rdim-da, haligi kasetalar, DVDga solib ko'rdim-da, ular paytini. Hamma bir xil bo'lgan ekan. Telpak kiygan ekan, telpak kiymagan ekan, bir xil turibdi, tushunasizmi? Lekin bizga kelgan eng yomon hali men aytgan sartaroshga borasan deydi-yu, men aytgan sartaroshga. U sartaroshdan bitta ham 15 ga kirmagan bola rozi bo'lib chiqib ketmagan, tushunasizlar? Haligi sartaroshxonaga kirganingizda bitta mashinka oladi, bitta junkachi oladi, shushan. Bitta oynasi bo'ladi, oynada ikkita nakleyka bo'ladi. Bitta yoshi oldingi zamonda tini bitta opasi bilan bitta dutar ushlab turgan ekan rasm bo'ladi. Bilasizlarmi? Muttachaga kirganmisizlar? Hamma sartaroshxonada so'raydi, saç qanday olamiz deb. Uyga kirishdan oldin bilasiz asosini sachingiz qanaqa bo'ladi. U yerda so'ralmaydi ham. Nos chehvoli degizdirib olaveradi aka. Aka zo'r power, aka go'rkovli ham qiladi, aka shopirli ham qilib yoradi, lekin sartarosh emas to'shni. Xuddi ashida oldirganmisizlar sachingizni?